ertalab vaqtida turganimda yangiz tayyorlab qo'ygan bo'lardi dasturxonda chiroyli qilib ana ishimizni fayzu barakatini xudodan tilab ishga chiqamiz. 39 yil bir manzilda faoliyat olib borish, kasbga ko'ngil qo'yish, uning har qanday mashaqqatlariga ko'z yumish, unga ko'nikib yashash. 85-yil armiyadan kelgan bo'lsam, shu sanoqli kunlardan keyin ishga kirganmanda 86-yil. Men birinchi mana shu yo'l qurilishidan boshlaganman. Mana shu zinak yo'l belgilarini o'rnatishdan boshlaganman men. Yo'l belgilarini, mana yo'l belgilarini qatga, qanday qilib, misol, qonun qoidali qilib o'rnatishdan boshlaganman men. Faxriddin aka Mirza Kamolov yo'l sohasida faoliyat olib boradi. Yo'llar obodligi uchun mas'ul inson. Kechagi kunlarni esga oladi. Ozgina oylik olsa ham sabr bilan faoliyat olib borgan. Yo'lga paytdan donga topsiz, choyga yetmay qoladi, choyga topsiz boshqa narsaga yetmay qoladi. Lekin shunda ham hamjihatlikda, misol, topganimizni hammamiz o'rtaga tashab, o'shanda baraka bo'ladi, xudo xolasa. Ana. Baraka bo'ladi. Kunning jaziramasi yoki qishning izg'irinida ochiq maydonlar va yo'llarda ishlashga majbur Faxriddin aka. Shu orqali oilaning kamchiliklari to'ladi. Ammo kasbini chindan yaxshi ko'rgan inson uning og'ir mashaqqatlariga ham ko'z yumadi deydi yo'lchi aka. Ishimi og'ir tomoni meni mana qarang, bu og'ir tomonini men sezmayman ishimni. Nimaki bir ko'nikib ketdik-da biz o'zimiz. Mana shuncha yillardan beri ishlab, misol ko'nikib. Bir qoriganingizda ham ishingizga kelib posog'oningizni bitta oqlaganingizda yaqdi hamma narsa qolib ketadi. Faxriddin akaning o'zi oliy ta'limda tahsil olmagan, ammo maqsadi har bir farzandini oliy ta'limda o'qitib, savodli qilish edi. Yillar davomida mana shu sohada faoliyat olib borib, har birini o'qitdi. Men faxrlanaman. Mana shunaqa Xudoim menga 2 o'g'il, 2 qizni berib, tanini jonini sog'mi sol, aqli joyida. Farg'ona tumanidagi yo'llarning tozaligi, yangi qurilayotgan binolar yoniga yo'llar qurilishida o'z hissasini qo'shayotgan bu inson har bir kunidan faxrlanadi. Hech bir hayotimdan nolamayman. Mening hayotim juda yaxshi, Allohga shukr, alhamdulillah. Nechta oila olasiz? Men endi sir bo'lmasa 2.5 million so'm oila olaman, Xudoga shukr. Ha, 2.5 million so'm olaman. Yetkazyapsizmi? Yetadi, Xudo xolasa. Nimalar yetadi endi u? Mana men ishlayman, misol, Otabek ishlaydi, Ulug'bek ishlaydi, misol, yaxshi-yaxshigina pul olishadi. Omadlarini bersin. Mana. Endi mashinalardan ottirib Xudo xolasa yana bir to'yda harakat edamiz-da endi shu Otabekjonni uylab shu kelin olib kelish niyatida biz Xudo xolasa. Bu manzillarda Faxriddin akaning bir o'zi faoliyat ko'rsatmaydi. Akasi va ukasini ham shu sohaga olib kirgan. Har bir ishda aka-ukalar bir-biriga ko'makchi. Mani yonimda mana ukamlar bor, Haydarali bor, Xoldarali bor misol, Baxtiyorjonlar misol, mana shular bilan birga ishlab kelamiz. Kizlar ham bitta nimada? Ha, bitta o'sha bitta yo'l bo'limida hammamiz mana duval qo'shni, mana duvalda yag'i ukamniki mana. Yo'lning zavqi nimada? Avvalo manzillar obod bo'lish uchun harakati va yo'llar pokiza bo'lganida. Qolaversa, yaxshilarning duosi ularga ruhiyat bag'ishlaydi. Opoqlar aytadi, yo'lda to'xtab o'sha hojiotalar, hojo onalar to'xtab duo qilishadi vaqti kelsa. Iloya yuzlaring yorug' bo'lsin deydi. Topganlaringga Alloh barakasini bersin. Bu juda ham katta duoda bu. Yuzingiz yorug' bo'lsin. Topganingga Alloh barakasini bersin deb duo qilgandan keyin bu biz bundan ham faxrlanamiz yana aytamiz-a.